Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. My House'ni kuzatib borayotganlar, bugungi video obzor Mirzo-Ulug'bek tumani Akademik Garadokda joylashgan 4 sotuv maydonga ega bo'lgan uy joy. Binoning umumiy kvadraturasi 500 kvadrat metr, 8 ta xonasi bor. Bu joyda mana kattagina palisadnigi bor. Navesi tegida mashina qo'yish uchun joy bemalol. İmoratni umumiy ko'rinishi 4 ta o'rindan iborat, podvol 1 va 2 qavat va uyga eng tepa qismi mansarda. Juda ham katta joy, zelenoy zonaga ajratilgan. Ko'rib turgan joyida kadastrga kirmagan shu joydan tashqari yana 4 sotuv joyi bor. Mana hovliga kirib kelyapmiz. Hovlida sharshara, tapchan uchun mo'ljallangan joy va letniy kuxna joylashgan. Hovlini etagida bir qavatli imorat bor. Bu joyda bitta xona, alohida kuxna va sanuzel joylashgan. Hovlini bu burchagida yozgi kuxna kep ko'rsataman. Qozon uchun, mangal uchun ajratilgan joy, rakvina va stol. Bu joyda shkaflar yasatilgan, pasuda uchun. Va yana bitta alohida shkaf yasatilgan, o'tin taxlash uchun. Bir qavatli imoratda aytib o'tganimdek bitta xona razmeri 4x4.5 alohida yuvinish xonasi va oshxona joylashgan. Uyga eng pastki qismidan boshlaymiz. Bu joyda katta bitta yaxlit xona, sport zal uchun ajratilgan. Bu joyda katilni. Va mana uyga podvol qismi bitta yaxlit xona. Faqatgina sport zal uchun. Endi uyga ichiga kiramiz.
joyda xonalarni joylash tartibi. O'ng tarafda kuchni stoloviya joylashgan. Bu joyda 5 ga 4 razmerli yotoqxona. Bu joyda xuddi shu razmerda yana bitta xona bor. Uzunligi 5 metr va eniga 4 metrni tashkil qiladi. Bu joyda ikkinchi qavatga ko'tarilish uchun zina. Bu joyda yana bitta xona bor. Birinchi qavat uchun hojatxona va alohida yuvinish xonasi. Demak, birinchi qavatda 3 ta xona bo'ldi. Sanuzel, razdelni, kuchnya, stoloviya, endi uyga 2-chi qavatga ko'tarilamiz. İkinci qavatdagi xonalarni joylash tartibi. Shu chap tarafdan boshlaymiz. Bu joyda spalniya komnata. İkinci qavat uchun hojatxona. Oldida yuvinish xonasi. İkinci qavatdagi ikkinchi spalniya komnata. Va koridor bo'ylab o'tganingizda to'g'rida zal joylashgan, kattagina zal, chap tarafda garderob uchun mo'ljallangan joy. Bu joyda 9 ga 6 razmerli kattagina zal. İkinci qavatdagi 4-chi xona. Demak, 3 ta spalniya komnata, zal va garderob uchun mo'ljallangan joy bo'ldi. İkinci qavatda uyning eng tepa qismi mansardli bitta yaxlit xonadan tashkil topgan. Mana mansardani ko'rinish. Uyga manzaralar qismini zimli sat qilib foydalansa ham bo'ladi. Gulni qo'yish uchun chiroyli qilib shunaqa narsalar yasatilgan. Kovka temirdan.
mansablar qismi uchun dushevoy, alohida hojatxona. Va bu joyda kladovka. Demak, bu joyimizda Mirzolobek tumani akademik redaktor joylashgan to'rsu tu maydonga ega bo'lgan uy joy. Binoning umumiy kvadraturasi 500 kvadrat metr. 4 tuvrindan iborat, podval 1-chi, 2-chi qavat va uyning eng tepa qismi mansarda. 8 ta xonasi bor. Uyga qiziqadiganlar bo'lsa, telefon raqamimizni yozib qo'yamiz, bemalol shu telefon raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.